الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في ظل العدوان غزة سيكتر ده سيانيستيك تجاوزلار توختاوسيز دوام etmoqda. Ko'rib turganingizdek, G'azo sektorining shimoliy viloyatlaridan janubiy viloyatlariga, ya'ni Xon Yunus va Rafah shaharlariga minglagan aholilar quvg'in qilinmoqda. Biz saxovatli qo'llar insoniylik yordam fondi o'laroq Xon Yunus va Rafah shaharlaridagi quvg'indagi oilalarga ko'plagan loyihalarni taqdim qildik. Jumladan, oziq-ovqat paketlari, moliyaviy yordamlar va suv ta'minoti hamda issiq taomlarni va shu bilan birgalikda sog'liqni saqlash gigiyenik paketlari kabi loyihalarni minglagan quvg'indagi oilalarga taqdim qildik. Falastin xalqi o'z boshidan kechirayotgan iqtisodiy inqirozni va maishiy hayotdagi og'ir sharoitlarni hisobga olgan holda siz azizlarni yanada ko'proq yordam berishingizga chorlab qolamiz. G'azo sektoridagi aholilar oldida o'z burchlarimizni bajarishga va xalqimizning xizmatida bo'lishga chorlab qolamiz. في قطاع غزة. جزاكم الله كل خير قطاع غزة فلسطين.